Поймите меня, выстрелите на меня психика, с умом, жизнь с умом. Может, вот это привело на такой поступок, понимаете? Москва шахар судыда Узбекистан фуқаросы болган Бахтиёр Матиёқубовнинг суд иши ўрилиши бўлмоқда. 46 ёшли Бахтиёр Матиёқубов Узбекистан, Украина ва Россия ҳудудларида 10дан ортиқ аёлларни ўлдирганликда айбланмоқда. O'zbek chikatilosi nomini olgan Baxtiyor Matyoqubov barcha qotilliklarni birga yashagan ayolining xiyonati sababli ayollardan o'ch olish maqsadida sodir qilganligini bildirdi. Men maktabda a'lochi edim. Faqat 5 bahoga o'qidim. Aqalli 4 olmaganman. Oltin medal va'da qilishgandi. Oliygohga kirib o'qimoqchi edim. Baxtiyor Matyoqubov sudda o'zi sodir etgan jinoyatlar haqida gapirdi. Yangi yildan oldin men yaxshi hayotga qaytgandim. Ishlab pul topayotgan edim. Ichimda yig'ilib turgan alamzadalikka xotinimni boshqa erkak bilan tutib olganim oxirgi tomchi bo'lib qo'shildi. Shu bilan ketdi. Men nima qilayotganimni anglamadim. Rossiya Tergov qo'mitasi ishni sudga topshirgan. Sud jarayoni Baxtiyor Matyoqubovning 11 nafar ayolning qotilligi, jinsiy zo'ravonlik, o'g'irlik va bosqinchilik yuzasidan o'tkazilayotgan bo'lsa-da, uning qurbonlari yana bo'lishi mumkinligi, ular 30 ga yaqin ekanligi taxmin qilinmoqda.